Voy, блядь. Oy, onalar. Блядь. Ё-моё. Voy, onalarni emsin. Bu dunyoni qizi emas ekan bu, блядь. Bu dunyoni qizi emas ekan bu boki. Ё-моё. Otasi bilan kichigini qayerdan bilasan sen? Sen o'zi bir marta yerga tekkan bo'lsang, 15 kun yashagan bo'lsang, qayerdan bilasan sen katta kichigini, размер ini? Bilmaganim bilan baribir ham baribir seks qilganman-ku, to'g'rimi? Kichkina edimi kuyovniki? Yo'q, katta edi-da. Katta edi. Ekran. Uy, блядь. Bular Zektovaniki so'ranglar, Zektovaniki. So'ra bitta. Пошёл berdim, man nimaga so'rayman? Bixay, nimani yo Telegramdan yo taylayman-ku. Masala qiyin. Kerak emas. Shahnoz ko'rmasin, ko'rsa sevib qoladi. Keyin har kuni aytadi, Dina. tashlang, tashlang. Dina, o'tkazib yubor bularga. To'xta, to'xta, Shahnoz. Dina, menga qaytarib tashlab. Hozir o'zimni удалить qilib yubordim. Qaytarib tashlab. Lekin 2 santimetrmi, 5 santimetrmi kayf bersa bo'ldi. Telegramda yoz nima? Do'mboqcha. Telegramda yozib yubor. Kamida 15, 15 16. Alo deb yoz menga, do'mboqcha. To'xtang, WhatsAppdan, WhatsAppimiz bor edi. WhatsApp o'chirib tashlaganman. Telegramda yoz o'sha nomerda. Ha, bitta ko'raylik, ha, qani. Amerika tog'a, seks xona ber. Nechi nomer ayting, ayting menga. 99 dan 046 81 86. Sekin, sekin, sekin to'xtang. 99 lik 046 O'zi ana shu 81 efirga o'tirgan hamma qizlar yozadi o'zi sizga. 046 Dina, tashlab yubor rasmni. Yozdim. 81 86. Onlayn turibsiz. Nima deb yozding? Alyo deb yozdim. Ha, bo'ldi, bo'ldi. 87 mi oxiri? O'zi manga yuboraman deb bironta boshqa odamga yuborib qo'ysan. O'shani aytibmi? Bu nima edi bu? Bular ko'ribdi. Nima biladi? 98 oxiri, 88. 703 kim? Katta aka. Sangin. 703 kim? Sangin nomeri. 703. 703 bilmayman. Kim u 703? Alo deb yozding-ku, sen yozdingmi o'sha? Men emas, Shahnoz yozgan. 98 maniki oxiri. Ha. Aka, bular zekni qo'tog'ini ko'ribdi, aka. Sanoshga tashlab beraymi senga? Sanosh yana o'zi oladi, o'tiray. Kelmadi-ku. Dilim. Unga. O'lchab keldim. Rangsi o'chirib yubordim-da. Qaytib rasmga oling, boring. Ana oynaga qarangda, O'tirgan joyingizda oling, o'tirgan joyingizda. Oling. O'tirgan joyimda? Ha, o'zingizmi yo'qmi o'shandan bilan? Aka, uni qanday qilib O'chasi yo'q, turg'izdingiz? o'ladigan bu rasmga. To'g'risini ayting, qanday qilib turg'izdingiz? Like bo'lsanglar, bor. Voy, Kimga aytasan qanday qilib turg'izdingiz deb? Hasad qilyapman bor-ku. O'zimiz tema. Hamma alo deb yozdi. Biling, bolalar, 3x ga hech kim yo'q. Ay, shartcha o'ynaymizmi? Bor like bo'lsanglar, хотя бы. Bitta. Пошёл нахуй. Qilib bering shart. Ha? Qilib bering birinchi. Unday qilmanglar, ha? E? Bachalar. E? Nima qilaylik? Bosaylik, ha? Bachalar. Hamma birga o'ynaydi unda. Sizni shartingiz o'yin. To'rttalamiz bir xil o'ynaymiz. Kim bor, kim yo'q? Burgut mani matkamni ko'rganmi deymanda. Tavba qilib ko'rganday gapiradi Amerika tog'a. Irodaxon yo'qmasa agar suring hammani efirimdan. Aql chichma mani efirimdan. Oltita gul. Oltita gul bo'lsa beringlar. Bolalar, oltita gul beringlar, oltita gul. Bitta bitta gul bormi, balkon? Kimsan? Ne yozyapsan? Asal qiziqarli so'z. Solo aka rasm o'zgartirdingiz. O'zimiz Solo akami bu kishi? Salom Bolalar, to'yga. 2x ga. 2x. Like bosinglar, Rasm balkon. o'zgartirdingizmi aka? Emilijo. Nesmi заправка tom. Ikki qiz. Mendan bo'lsa ko'rsin. Ko'rdim. Bular shartni o'ynamoqchi emasda bular. To'g'ri? Ikki qiz. Nimani ko'rsatmay, aka? Nimani ko'rsatmay, aka? Ikki xda kattaroq Bular yo'qmi? ko'pchilik bo'pti, to'g'ri. Nimani? 2x ga, bolalar, 2x. Qo'toqni tashlabsan-ku o'zi. A? Qo'toq tashlagan, o'shani ko'rsatmang boshqalarga deyapti senga. Matkani. Ya, matkani aytayotgan ekanlar. Davay, shart bajaringlar. Qanaqa shart? Mana qo'toq shart bajaraman man. Sanlar bajarsalaring, bajaraverlaring. Beri hech kim shart bajarmadi. Yutib bering. Yaxshi, sir. Ha, tog'a. Like Qo'ymaysiz. bosinglar. Voy, Amerika tog'amiz uni. Anton. Bilmayman. Zek tog'a yubormadingiz-ku, kutib turibman. Yo'ram hozir, o'tirib turay. O'tirib turdim, charchayman. Bular rosa amin qilishyaptimi deyman desam. Rostdan Zekni qo'tog'ini ko'ryapsizlarmi? Hada. Biling. Bizagacha yo'qmi? O'shani aytyapman-da. Bizaga yo'q, kameram boshqa. Bitta ikkita oldik, bo'ldi. Mis, Nimaga jala, yubordilar bu kishini? 40 ga kelgan payt ko'timni qisib o'tirdim-ku. Hech nima demayman. Bitta odam Voy, olibdi, o'shanga turibman bizagacha deb. Qarab turibman. Bilasangi, Ha? bu ana topdim. Nimani? Qizlar, qizlar, Ha? Amerika tog'a ham tashlayman deyaptilar. Nimani? Menga hech nima kelgani yo'q, men hech kimga hech nima yozmadim. Ana rasm emas, stiker yuboribdilar, stiker. Kim? Ha. To'g'ri. Onangni sikiysan, cho'chqa. Onadan olma, onangni sikay. Bular nimadir bir-biriga jo'natib o'tiribdi. Seks jo'natib. Nima bunaqa narsa? Qanjiq bular. Sen yubording-ku. Buni qarang. Hozir. Men hech nima yozganim yo'q. Jinnimi bu? Nima jo'natamanmi? Qani edi buni nimasi? Mana ketgan. Sangin qaramni. Voy. Voy, aka. Nima jo'natdingiz? Bismillahirrahmanirrahim. Mana donatorlar asbobini tashlashni boshladi bularga. Nimani tashlay? Nima, Zek, nima? Vallahi kim bor? Talashibdi. Ahvolini qaranglar. Uringlar. Like bosaylik. Bola Amerika tog'a. 3x. Voy, Menda 3x. 3x ta kim bor? 3x ta, 3x ta, 3x ta. 3x. 3x. Bola 3x. 3x. Chiqinglar, 3x ta kim bor? 3x. Блин, 3x. Bola 3x. Ha, yoz, nima gap bo'lsa, ko'rib o'tiribman-ku, yoz nimangni. Hali uxlabdimmi mana? Birinchi shartni eshit. Eshitsa. Ha. Qara. Man og'zimga olaman desa 300 marta. Man og'zimga olaman, man og'zimga olaman deb 300 marta aytasan. Bu birinchi shartim. 18 marta. Ikkinchi shartim, ko'chaga kelayotgan yag'ir oyoq kiyimchang tagini 15 marta yalaysan. Bu ikki. Uchinchi shartim. Xo'sh, uchinchi shartim. Xo'sh, Sanushka yo'q, shart nima bor, Sanushka?